Sizlarga kattakon rahmat ko'rsatgan yordamlaringlar uchun. Baraka topinglar. Arzimaydi, opaginam. Biz bolalarni xursand qilay deymiz-da. Bolalar xursand bo'lsa, biz xursand. Keyin, opaginam, biz aytgan ishlar bo'lyaptimi? Haligi Akmaljon. Bu kishi o'zimizdan, bemalol tortinmasdan gapiraverasiz. Ha, Pokiza shunaqami? inson. Ha, yaxshi. Endi, Akmaljon, to'g'risini aytsam, haligi nima deyishga ham hayronman. Bu qizlarni endi Qolganini gaplashaveramiz keyin. Opa, isi chiqmaydi. Biz ishchilaringiz ketgan paytda qorong'ilarda bir-bir kelib turamiz. Keyin kafe, restoranga taklif qilsangiz ham bo'laveradi. Shunaqami? O'zingiz ham borsangiz xafa bo'lmaymiz. Bo'lmasam, yigitlar, kelinglar. Man bo'lmasam bir harakat qilaman, maylimi? Unday bo'lsa, bolajonlarimizga sovg'ani beraylik. Ha. Shu sovg'a berishni ana shu qizimizdan boshlasak yaxshi bo'lardi. Ha, Gulshoda, ke qizim, ke qizim. Va alaykum assalom. Olib bering. Mana. Sizga bu sovg'a. Rahmat. Sog' bo'ling. Yaxshi o'qing. Shu singlimizni yonida turgan ana qizchani ham chaqirsak. Kel, oqa Diyora. Shu qizimizga ham sovg'a beraylik. Qani? Olib keling. Ana. Bu sizga. Mana oling, oling, oling. Uyalmang, uyalmang, uyalmang. Oyijon, sizga bir nima aytmoqchiman. Xo'sh, gapir. Qo'rqma, qo'rqma qizim, gapir. Malohat oyim bizni g'alati joyga olib bordilar. U yerda ichib olgan mast erkaklar bor ekan. Ikkita uchta amaki bilan o'tirdik. Bu menga yoqmadi. Ular bizga tegajonlik qilishdi. Voy.